Assalomu alaykum, aziz mehmonlar, qadrli vatandoshlar, Sharq Turkiston qarindoshlarimiz. Sizlarning bugun shu Sharq Turkiston Uyg'ur Oliy Kengashining oxirgi qismiga kelib qatnashib berganinglarga alohida rahmat. Bizning yig'inimiz shu bir haftadan yaqin aytib muvaffaqiyatli ochildi. Hamda buning xulosasini bizning siyosiy liderimiz bizning xalqimizning ma'naviy onasi Robiya xonim sizlarga tushuntirib berdi. Unda bo'lsa, Robiya xonim, marhamat. Assalomu alaykum. Bir haftalik oldingi sapga jangga kelib, men bilan billa onasi bilan oq chashliq onasi bilan ham qiz bilan ham bir jangovar o'zi yetildirgan bir lider bilan billa o'tirib xalqining taqdiriga ko'ngil bo'lgan qarindoshlarim. Rahmat sizlarga. Assalomu alaykum. Bütün dünyadaki muşu sapga yig'ilib kelgan Muşu Washingtonga özünün taqdiri üçün 20 milyon xalqning taqdiri üçün baş qatırıb onun erkinligi, onun müstaqilliği, ularning azatlığı, ularning ingirgan avazını avaz bulup dünyaga anlatmagan degan saptaşlardan ümit kütüvatkan bütün dünyadaki xalqim. Assalomu alaykum. Men mishaga yig'ilgan barliq yig'in ishtirokchilari nomidan bütün dünyadaki Sharqi Turkistonliklarga yalqinliq salom yollayman. Ve mishadagi yig'in ishtirokchilari nomidan bütün Uyg'uristonlik qarindoshlarimga salom yollayman. Vatandaşlar, biz bir haftadan beri bütün dünyanın hamma yerdan kelib bu Oliy Kengashni ochdik. Biz neçə yıllardan beri bunu içiş fürsətinə erişəməyən edik. Mana əmdə hazır erişdik. Vaxt mı pişib yetdi, biz mi pişib yetdik. Lakin bizning bu çağırığımızga Xitayning və dünyadakı oxşamagan hər xil tosalğılarning qandaq buluşudan qat'i nazar sizlar şundaq tez yetib keldinglar. Bununğa rahmat. Hem sizlerning oilanglarning mishaga sizlarni avatib, mushu javob mushaqqatni sizlar bilan tatib, o'zining qapqagan oilanglarga rahmat. Biz bir haftani nihoyat muvaffaqiyatli bilan, nihoyat shod-xuramlik bilan oyoqlashtirdik. Lekin qayg'uli ko'z yoshlarimiz yana bizning ko'zimiz, kirpikimizning ostida. Nimishqa biz yig'ildik? Turmida avazını anlatamay turvatkan 70 ming Sharq Turkiston turmusidagi 70 ming mahbus Xitoy jinoyatchi degan gunohsiz farzandlarimiz uchun yig'ildik. Biz nimishqa yig'ildik? Üstü uchuq turmida yashavatgan, üstü uchuq qorong'ulikda yo'riq tushmay yashavatgan, ovozini hech kimga anglatamayotgan, qo'rqib hatto onasi dadasiga so'zlayolmayotgan, singlisi hadisiga so'zlayolmayotgan Uyg'ur qarindoshlarimiz uchun yig'ildik. Biz nimishqa yig'ildik? Biz o'zimizning Xitoy kommunistlari tarafidan tugutib etmoqchi bo'lgan milliy kimligimiz uchun yig'ildik. Biz nimishqa yig'ildik? Biz o'zimizning imonimiz, e'tiqodimiz va orzu umidlarimiz uchun yig'ildik. Mana shu yig'ilgan yig'inimizni men nihoyat andisha bilan boshlagan. Chunki mening xalqim boshqa planetda yashayotgandek yashagan xalq demokratiyani bilmaydi. Biz so'qishib ketamizmi? Yoki talash tortish ig'ir bo'lib ketamizmi? Yoki yaxshi bir natijalarni olamazmizmi degan edim. Lekin mushu 7 kun ichida nihoyat chiroyli demokratiya bilan Uyg'ur xalqining qinida, vujudida, ahlida nimaning borligini, nimani tez o'zlashtira oladiganligini, yana o'zimning xalqimning nihoyat tez aslidagi Uyg'urlarga qaytib keta oladiganligini ko'zim yetdi va tasavvur qildim. Ham sizlarmi tasavvur qildinglar. Biz nihoyat yaxshi erkin, nihoyat demokratiya bilan, nihoyat ko'nglimizdagi hamma gaplarni qilib talash tortish qildik. Bu talash tortishlarda vaqirashlar bo'ldi, o'zaro sukut turishlar bo'ldi, ham nihoyat qattiq jiddiyliklar bo'ldi. Lekin hammasining maqsadi Sharq Turkistondagi 20 milyon xalqni
erkinlik açkış. Otur Asiyadaki Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Tataristan hemme yerdeki qarindaşlarınla erkinlik çıktı. Ular müstakil bolğan vaqtida biz bayram ötküzgen edik. Xitay komünistlerinin aslında mahbi öy bir-birimizni quchoqlashib ko'z yishi qilgan edik. Bugün ular müstakillikning mevasini tetib atadi. Biz o qarindaşlarimizni müstakillikka chiqdi degan shu qarindaşlarimiz uchunmi bugün boshqa turdik. Mana bu 6 kunlik Oliy Kengash Sharq Turkistonda yashayotgan 20 milyon Uyg'ur xalqi uchunla emas, O'rta Osiyodagi qarindoshlarningmi Xitoy tajovuzchilarining topiniga kirib ketmaslik uchun nurg'un tadbirlarni oldik. Biz hem şu endişlerimizni oturğa koyduk. Demek biz nihayeti qo'sqi keng, nihayeti mehriban, nihayeti öz tuqqanlarını tonuydigan, qarindoshlarga mehribonlikni beradigan bir xalqkan biz. Men sizlardan faxrlanaman. Biz neçe vaqtidan mustaqillik, öz taqdirini öz belgilash, o'ttir yo'lda menish degan narsani muzokira qilish mumkin emas edi. Hozir biz hammani o'tirga qo'ya oldik. Hammamiz o'xshamagan fikrlarni nihoyat chiroylik bilan bir-birimiz qabul qildik va bir-birimizning ovozini angladik. Eng oxirida biz nihoyat yaxshi yo'lni tanladik. Chunki biz bu da'voyimizda kuchli bir hokimiyat bilan raqib bilan elishyapmiz. O bizning tapınımız aslında turvatkan ana zeminimizni, biz yuğurulgan ana vatanimizni onun emas mening davatıdı. Biz özümüz tuğulgan vatanimizni mening sen besip aldın davatımız. Kadirli qarindoshlar, Hindistan'ı besip algan, Angliya, mayli Fransiya, mayli başka Avrupadagi davlatlar, nurg'un davlatlarni besip algan. Rusya O'rta Osiyoni besib olgan. Lekin ular hergiz besib olgan vaqtida o'zining axloqini yo'qotmagan. Tajovuzchilarda axloq o'rtaq bo'ladi, lekin bir narsa bak namussuzlik bilan kishining zeminini mening deb olgan emas. Ular qozoq turayotgan, qozoqning, qirg'iz turayotgan, qirg'izning, o'zbek turayotgan, o'zbekning, Hindistonga Angliya kelgan bo'lsa, Hindistonlikninki yana bir yerga yana birisi borgan bo'lsa, u arabning o'zining zemini degan. Eng oxirida ularni tashlab berib chiqatgan. Lekin bizni besib olgan tajovuzchilar, kommunistlar qandoq? U yolg'on tarix yasab chiqadigan, boshqalarning ovozini, naqshisini, yemigini, medeniyetini mening deb oladigan bir yolg'onchining topining ostiga kirib qolganligimiz uchun biz o'xshamagan bir mustamlikchiga giribdor bo'ldik. Biz giribdor bo'lgan kesal dunyoda hech qanday bir tajovuzchiga uchirgan millatlar giribdor bo'lgan emas. Mana biz giribdor bo'ldik. Birinchi maxfiy o'ltirish, ikkinchi yolg'onchilik bilan ko'mib o'tish, uchinchi xalqimizni yolg'onchilik bilan tarbiyalash, to'rtinchi xalqimizni qo'rqinchoq qilib o'tish, beshinchi xalqimizni yalang'och, atini o'ylamaydigan nomrod qilib o'tish, beshinchi xalqimizni savodsizlantirib o'tish, oltinchi xalqimizni dinsizlantirib o'tish, yettinchi xalqimizni qortib to'g'izib o'zining zeminini mening emas degizish, xalqimizni qortib turg'izib men yomon sen yaxshi degizish, xalqimizni o'zi xohlamaydigan gap bilan so'zli talaydigan bir kommunist, bir fashistning qo'lida yashayapmiz. Oshundaq tajovuzchi bizni besib olgan. Qarindoshlarim, biz shuning qo'l ostida. Shuning uchun biz bu da'vo biz uchun intayin murakkab, qiyin, shundaq chidamlik bilan, shundaq aqllilik bilan, shundaq strategiyalar bilan biz 200 yildan beri qandaq tugab ketmagan bo'lsak, 62 yildan beri bularning qonliq bostirishida millionlab o'ltirilgan bo'lsakmi, irodamizni qandaq yo'qotmagan bo'lsak, buningdan keyin ashni shundaq davomlashtira oladigan vaqtimizda biz vatanimizni qaytarib ola olamiz. Sean Robert dedi, avval Uyg'uringni saqlab qol, milliy kimligingni saqlab qol, vataning ichida xalqingni saqlab qol. Oningdan keyin sen mustaqillikka yoki erkinlikka erisha olaysan deb. Xitoy hukumatı hozir bizni sistemalik assimilyatsiya qilish bosqichidan qirg'inchilik qilish va o'rnimizdan yo'tkab Xitoylarning orsiga singdirib etish bosqichiga dunyodan hech nomus qilmay atlangan bir davrda bu yig'inni ochdik. Xitoy hukumatı dünyadan iki cihetten faydalandı.
Qarindoshlarım, sizlarni bizni qirg'inchilik qilishda, yolg'onchilikqa shunchalik dahshatli yolg'onchilik bilan foydalandiki, biri dunyo terrorizm harakatidan foydalanib, mening qarindoshlarimni, mening tinchlikparvar xalqimni qirib tashladi. Oshni vaqirab turib, mening xalqimni bostirdi. Biz dunyo terrorizm harakatining qurboni bo'ldik. Mening xalqimga davlat darajalik terrorizm harakatini epbadi. İkinci, dünya iqtisadidan faydalanıp, dünya iqtisadi cihetinin davalgışından faydalanıp durup, dünyanın kekirdeki pulunu tıkıp durup, del şu paytda mening xalqimni qirg'inchilik qildi. Hech kim ovozini chiqarmadi. Mening xalqim dunyoga ovozini angltamadi. Mushundaq bir kuchlik bütün g'arb dunyosi ekonom, iqtisod deb qo'qiyotgan Xitoyning yaqisidan ashundaq kuchsiz turib, bizni kuchsiz va bichora bo'layotgan holatimizda biz yana jang e'lon qildik. Bu mening xalqimning qahramonligi va botirligi va irodasining, sulmas irodasining xalqimizning kelgusida vatanni qaytarib ola oladiganligining uchiri va masjidi ashining ko'rinishi. Mening qarindoshlarim, sizlarga rahmat. Yig'in nihoyatda muvaffaqiyatli tugadi. Men hayajonlanib o'zimni bosolmay qoldim. Nurg'un gaplarim batdi. Bütün dünyadaki Uygurlarımga bugün uçur bo'lsin, bu yerga to'plashgan, bu yerga ivatgan, bu yerga o'zining vaqtini va qimmatli iqtisodlarini sarf qilib kelgan va o'zlarining pullarini ivatgan, o'zlarining barliq orzularini ivatgan xalqimga shu salom bo'lsinki, bu yig'in Sharq Turkistondagi kelgusidagi mustaqillikni tug'adigan yig'in. Oshini oldi. Bu başlanışı, bu Ali Kengeş, gerçi de dünyanın hem yerinden Uygurlar bir tedbir tapaylı dep keldik. Tedbir tapaylı dep baş koştuk. Lekin biz hazır halkara vaziyet, Xitayning realligini nazarda tutup, hazırki halkara reallik, xalqimizning hazırki ahvali ve coğrafiyalik şaraitimiz. Her cihetni tarihi ko'rinishlerimizdan tatip nazarimizda tutup, biz hazır mutlak kelgusi nişanımız, müstakillik bo'lsinmi, hazırki davoni öz taqdirini özü belgilash bilan elib bordiganligimizni qaror qildik. Bu bizning dunyoga hozircha qiladigan bayonotimiz. Lekin biz mutlaq avtonom degan gapni og'zimizga olmaydigan bo'ldik. Çünkü Xitoy hukumati bizga allaqachon avtonomni berib qo'ygan. Biz avtonom degan narsani og'zimizga ham olmaymiz. Avtonom degan narsa bizning million qarindoshlarimizni qirib tugatyapti. Xitoy hukumati ma'lum odamlarni mustaqil chiqib, yasab chiqib, Uygurlarning davosining o'tirg'i nizoh selyapti. Chunki biz mush yo'l bilan maqsadimizga yetalaydiganligimizni his qildi. Biz o'z taqdirimizni o'zi belgilash, xalqaro qonun bilan da'vo etib turib, biz oxirgi maqsadimizni amalga oshira oladiganligimiz haqida birlikka keldik. Bununla hammanglar ovoz berdinglar. Nihoyat demokratiya usul bilan oyig'ini davomlashtirdinglar. Nihoyat rahmat. Charchidinglar. Ham usudinglar. Amerika'daki barlık, Amerika'da yaşayotgan qarindoshlarimiz, sizlarni bütün dünyadan kelgan qarindoshlarımni intayin mizlik tamoqlari bilan uyda tamoqlanganda kutib oldi. Buningga rahmat. Sizlarning iqtisodiy jihatdan bütün dünyadan bizni qo'llab, mushu yig'inni ochtirganlarga rahmat. Mushu yig'inni ichishdan bizga so'rin hozirlab bergan Amerika hukumatiga, yig'in ichishimizning bexatarligini qo'g'dab bergan Amerika hukumatiga rahmat. Mushu yig'inimizni naq maydon qilib, bütün dunyoga qarindoshlarimizni anglash imkoniyatini hozirlab bergan, bizdagi yetim bolaning ovozini dunyoga anglatib bergan birdan bir Radio Free Asia, Erkin Asya radio stansiyasiga rahmat. Shuningdek jafoliq ishlagan muxbir qarindoshlarimga rahmat. Mushuni bütün jamiyatda anglab o'tgan, mushu dikildab yurib, mushu televizor stansiyasidan necha kundan ham do'stlari bilan yig'inga qatnashib, ham anglab muxbirlik qilayotgan bizning Gulchehra qizimizga rahmat. Bütün muxbir efendimlarga va mushu sizlarga yana bir qitim rahmat etaman. Ham shuning bilan birga
bizga sponsor bo'lgan Freedom House, Anidi ve Demokratiya Kişilik Hukuk Fondi Cemiyeti, Uyghur Amerika Uyuşması, Dünya Uyghur Kurultayıga çin ko'nglimda rahmat etaman. Mush bugungi ko'rinishni ko'rayotgan qarindoshlarım, biz sizlar bilan birga butun dunyo ittifoqlashaylik, ham erkinlikka qarab qadam bosaylik. Rahmat. Bizning siyosiy liderimiz ham ma'naviy anamiz Robiya xonimning bergan bu bizga bergan bu go'zal so'zlar, bu ilhomlar, ham qilgan bu bayonotga alohida rahmat. Ham hammanglarning dunyoning o'xshash bo'lmagan davlatlardan jiroq yaqin demay, nurg'un jafoda Amerikaning poytaxti Washingtonga kelib, Sharq Turkiston Uyg'ur oliy kengashi kep qatnashib berganinglarga alohida rahmat. Şunun bilan bizning bu qitimqi oliy kengashimiz muvaffaqiyatli oxirlashdi. Xudoyim buyursa, bir kuni vatanimiz ozod bo'ldi. Hammamiz Washingtonda yoki boshqa davlatda yig'ilmay, o'zimizning vatanimizda, o'zimizning Urumchi, Qashqar, Xotan, G'ulja, Aqsu bo'lsin, ne bo'lsin, shu yerda yig'ilib davlatimizni, vatanimizni boshqaramiz. Rahmat hammalar. آمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. Ey Allah, uluq perverdigarımız, biz senin rızan için, fakatla senin rızan için, şu vatanımızda izlivatkan 30 milyon Müslüman halkımızın azatlığı ve hürlüğü için, aşularını kutkuzuş için bu şeye gelip cem bulduk, özen kubul kıgaysın. Ey Allah, uluq perverdigarımız, neç gündün bu yan bu şeyde meslehatleşiş, birlik kiliş, fikirleşiş arkalık, nihayeti yakşı, aşu vatanımızın azatlığı, üzül kesil müstakilliği için elip verildiğin yol haritimizni tüzdük. Bizni, hemmimizni bu yolda menişki nasip kıgaysın. Bizning manevi animiz ve rehberimiz Robiya xonimning aqida ta ki şu vatanimiz azat bo'lganga kadar harmay talmay birlikte menişki nasip kıgaysın. Ey Allah, uluq perverdigarimiz, biz sana dua kılıp oturuptimiz. Bizning dualarimizni kabul kıgaysın. Muşu yolda özünün vatanının erkinliki, azatlığı, hürlük yolunda ölüp ketken bütün şehitlerimizin ruhini şad kıgaysın. Ey Allah, uluq perverdigarimiz, bizning şu şehitlerimizin yolundan davamlıq menişki nasip kıgaysın. Ey Allah, uluq perverdigarimiz, bizning kelgüsi evlatlarimizni, bizning izimizni besip mağadıgan, bizge izbasar olup mağadıgan, yani dinini, milletini, vatanını soyduğan yaxşı evlatla, yaxşı farzandlar qilib yetiştirgin. Allahumma Rabbana atina fid dunya hasana ve fil ahireti hasana ve qina azaban nar bi rahmetike ya erhamer rahimin. Assalamu alaykum hürmetli televizor ko'ruvchilar. Amerika poytaxti Washingtonda bir hafta davom qilgan Sharq Turkiston Uyg'ur oliy kengashining yig'in faoliyatlari bugun yana 6 may butunlay oyoqlashdi.
barlıq fəaliyyətləri biz xuddi televiziyamızda, şundaqla radio uzurumuzda anlatqandək intayın qəlbilik ötdü. Sizlər üçün bu yığın naq meydandan televiziya xəbər tarqatqıcı, şundaqla televiziya proqramı riyasətçiligida Gülchehra sizlər üçün xizmətdə bo'ldi. Bu yoq bizningki sizlər üçün radio proqramları orqali xəbər yetkizgan, ya'ni muxbirimiz Shuhrat Ushur, bizning muharririmiz Abdukim Baqi va muxbirimiz Erkin Tarim apandilar. Ben Shuhrat Ushur. Programmalarimizni başdan axir diqqat qilib anlaganliginglar uchun ko'p rahmat. Hasratlik ovozini dunyoga anlatamagan Uyg'ur xalqining ovozini yangritish bizning majburiyatimiz, burchimiz. Xalqimizning ovozini dunyoga yangrotganligimiz uchun faxrlanamiz. Ben Erkin Tarim bir haftadan bu yan betaraf to'g'ri xabarlarni sizlarga yetkazishga tirishdik. Anlığınlar için köp rahmet. Rahmat sizlarga, jafo chekdinglar muxbirlar. Hurmatli televizor ko'rguvchilar, Washingtonda davom qilgan Sharq Turkiston Uyg'ur Oliy Kengashining barliq faoliyatlari oxirlashmoqchi. Biz xabar bergandek 20 dan ortiq davlatdan kelgan 200 ga yaqin Oliy Kengash mehmonlari o'zining bir haftalik faoliyatlarini intayin g'albilik oyoqlashtirdi. Sizlarning mo televizor oldida va radio oldida xabarlarimizdan shundaqla to'liq xabardor bo'lganinglarga biz mamnunmiz. Sizlar uchun xizmat qilganimizdan intayin xushal. Xayr xo'sh.